Sonki vaqtlarda O'zbekiston fuqarolarini ma'lum bir summa evaziga Amerika Qo'shma Shtatlariga yuborishga va'da berayotgan shaxslar paydo bo'ldi. Yaqinda Samarqandda 20 ming dollar evaziga AQShga yubormoqchi bo'lgan firibgar huquqni muhofaza qiluvchi idora xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Davlat xavfsizlik xizmatining Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda mahalliy fuqarolarni Amerika Qo'shma Shtatlariga noqonuniy yuborilishi bilan bog'liq holatga chek qo'yildi. Tezkor tadbir davomida Samarqand tumanida yashovchi 1990-yilda tug'ilgan shaxs 3 nafar fuqaroni O'zbekiston, Rossiya, Turkiya, Birlashgan Arab Amirliklari, Buyuk Britaniya, Meksika, AQSh yo'nalishi orqali Qo'shma Shtatlarga yuborish uchun ularning har biridan 20 ming AQSh dollari talab qilib, jami 60 ming AQSh dollarni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida aniqlanishicha, fuqarolarga yo'lga chiqishdan avval ularning har biri PCR test ma'lumotnomasiga va hisobida 5000 AQSh dollari bo'lgan visa kartaga ega bo'lishlari kerakligi tushuntirilgan. Aybimni bilib, tan olib kechirim so'rayman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Yoshlarga maslahatim, shunaqa birov yuboraman desa agar, kirmanglar gapiga. Aldanib qolmanglar. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qonunbuzarning xorijiy davlatlardagi jinoiy aloqalarga aniqlik kiritish bo'yicha zarur chora-tadbirlar ko'rilmoqda.